Birodar, ishoning. Boshqa masala yo'q. Ishoning, tavakkal qiling, xotirjam bo'ling. Alloh sizni ishingizni to'g'rilaydi. Boshqa masala yo'q. Alloh taolo aytyapti: "Men bandalarimni tuqqan onalaridan ko'ra mehribonroqman" deyapti. Bugun onadan mehribonroq zot bormi? Dunyo yo'q. Lekin Alloh taolo nima deyapti? Men ularning qon tomirlaridan ko'ra yaqinroqman deyapti. Qon tomiridan ham yaqinroq narsa bormi? Alloh taolo bandaga shuncha imkoniyat berib turibdi. Bir ikki sinovlar kelsa, bir ikki qiyinchiliklar kelsa, nima bo'libdi, birodar? Sabr qilamizda. Sabr qilamiz, Alloh taolo joyini to'ldiradi, fazilatni beradi. Tugadi deb o'ylaydi banda, chunki kalta o'ylaydi. Shoshqaloqlik qiladi, sabrsizlik qiladi, asabiylashadi. Xotirjam bo'ling.